AQShdagi boy, ammo butunlay tashlab ketilgan bu shahar haqida umuman bilmaysiz. Bu Kaliforniyadagi Bodxey shahri Amerikadagi eng mashhur oltin izlovchilar shaharlaridan biri bo'lib, bir paytlar bu yerda 10 minglab odamlar yashagan, lekin bugungi kunda u butunlay tashlab ketilgan va qisqa vaqt ichida esdan chiqqan. Lekin nega odamlar oltini ko'p bo'lgan shaharni tashlab ketishdi? Buni tushunish uchun 1859-yilga qaytamiz. O'shanda V.S. Bodxey ismli bir kishi bu yerda oltin topdi. Bu xabar tezda butun mamlakatga yoyildi va minglab odamlar boylik topish umidida bu yerga oqib kela boshlashdi. Bodxey tez orada banklar, maktablar, cherkovlar va 60 dan ortiq salonga ega gavjum shaharga aylandi. Ammo bu yerga faqat oltin izlovchilar emas, balki jinoyatchilar, bosqinchilar va banditlar ham kelishgan. Bu esa Bodxeyni yovvoyi g'arbdagi eng xavfli joylardan biriga aylantirgan. Lekin hammasi o'zgarib ketdi. Oltin tugay boshladi va 1892-yilda katta yong'in shaharning yarmidan ko'pini yo'q qildi. Oltin bo'lmagach odamlarning qolishiga sabab ham qolmadi va ular asta-sekin shaharlardan chiqib ketishdi. 1940-yilning boshiga kelib, Bodxey butunlay bo'm-bo'sh bo'lib qolgan edi. Siz O'zbekistonda ham shunday shahar mavjudligini va u qaysi ekanligini bilasizmi?